assalomu alaykum hurmatli obunachilar bugungi video juda ham qiziqarli bo'ladi albatta hozirgi vaqtda chiqilinishi kutilayotgan iphone 15 liniyasi haqida bo'ladi iphone 15 Plus, 15, 15 pro pro max ultra modellarini ko'rinish jihatlari va eski o'tgan yilgi iphone 14 to'rt prolardan farqli 15 ta jihatini bu videoda yoritib beraman albatta bu 15 ta jihatni eshitganingizdan so'ng siz iPhone'ni hozirroq xarid qilish imkoniyatiga harakat qilasiz chunki man o'zim bu xarakteristikalarni eshitganimdan so'ng o'zim dubayga bilet oldim birinchilardan bo'lib ishlatib o'sha apple storeni ochirib kutib ikki terabaytli o'n to'rt pro max ultra olaman deb bilet olib qo'ydim xudo xohlasa sizlarga ham iphone o'n besh liniyasi zarur bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar biz sizlarga eng birinchilardan bo'lib eng arzon narxlarda yetkazib beramiz inshaalloh man sizlarga iphone o'n besh pro o'n besh pro max ultra modellarini o'n beshta afzallik jihatlarini aytib o'taman videoga layk like bosishni işte va videoni qo'llab quvvatlash uchun do'stlaringizga ulashishni işte. <laughs> smartfonlarimizni birinchi avlodidan boshlab hozirgi paytdagi o'n to'rt pro maxga qadar har bir ayfoneda knopka громкост ajoyib прикольный громкостьga ega edi qaranglar mana eski o'sha paytdagi nokia smartfonlarda boshqa кнопоный telefonlarda shunaqangi беззвушный knopkasi bo'lar edi mana ko'rishingiz mumkin endilikda bu narsa o'sha paytda stive jobs shu noka anaqa la, nokeylardan ko'rgan holatda shunaqangi безвучный stilni qo'llagan edi endi bu narsaga shu o'n besh liniyaga qadar o'zgartirish kiritilmagan edi endi esa iphone kompaniyasi knopkani o'rniga sensorni datchik qo'yildi va xuddi bu ultra soatlar -like kabi sensorni knopka qo'yildi ya'ni bu sensorni knopka oddiy sensorni knopka emas bunda hattoki bezuvka звука qilasiz hattokи звукni ochasiz lekin bunda ko'plab imkoniyatlardan foydalanasiz bo'ladi misol uchun qattiqroq bosgan paytingizda kameraga kiradigan ikki marta bosgan paytingizda siri seri ishlatadigan yokida bosib turgan paytingizda boshqa o'zi kerakli bo'lgan ilovalarni joylab qo'ysangiz bo'ladi misol uchun savdoda turadiganlar bosib turgan paytda kalkulyator ochadigan qilib olsa bo'ladi yokida ikki marta bosgan paytda videoga oladigan qilib olsa bo'ladi bu esa man uchun juda ham qulaylik bo'ladi albatta manga shu funksiyasi ham yoqdi aynan shuning uchun ham ipfonega sabrim chidamayapti yangi model chiqishini va keyingi yangilanishi esa dunyodagi evolyutsionniy yangia

bu esa mana shu yerda knopka громкость o'rniga сенсорный датhik qo'yildi bu esa hech qaysi smartfonga hali qo'yilmagan sensornый datchik hisoblanar edi Ovoz pastlatish uchun bitta sensordan foydalaniladi bu esa juda ham qiziqarli juda ham интeresniy narsa hisoblanadi albatta yangilanish bilan iphone haqiqatda katta yangilanish qildi desak bo'ladi albatta va knopkasini aytib o'taman бездушный сенсорный knopkasi оранжевый rangda bo'ladi xuddiki Ultra ultralar -like kabi bo'ladi juda ham jozibali bo'lib turadi telefonda bu xuddiki iphone 6 paytda eslanglar o'sha şey, apple tarixiga qaytamiz iphone oltida o'rtadagi домой knopkasi bosilar edi keyin esa iphone yettidan boshlab домой knopka sensorning knopkaga aylangan bu qanaqadir yoqimli bo'lgan edi endi mana xuddi shunaqa narsa безунй knopkа o'rniga безусенсорный knopka joylashtirib qo'yildi bu esa telefonga haqiqatda juda zo'r yangilik bo'ldi keyingi yangilanish esa butun o'n besh liniyasiga taalluqli bo'ladi 15 plus va 15 modellarimizni ekrani Dynamic island display bilan jihozlandi Dynamic island oroli bilan chunki oldingi seriyamizda o'tgan safargi o'n to'rt liniyamizda o'n to'rt pro pro maxlar dynamic island oroli bilan jihozlanib o'n to'rt plyus va o'n to'rt modellarimiz esa oddiy e eski cho'lkada qolgan edi endi iphone hammasini krutoy модный dizayndagi mana shunaqangi dynamic island oroli bilan jihozlab qo'ydi bu esa haqiqatda yangilanish bo'ldi lekin iphone o'n to'rt 14 plyus o'n to'rtda ekran gersovkasi oltmish gersovka edi o'n besh 15 plyus o'n beshda ham xuddi shunaqangi oltmish gersovka qilib chiqardi negadir aytishlaringiz mumkin arzon bir yuz dollarlik Redmi lar, 250 dollarlik samsung a seriyalarida ham 120 yuz yigirma ekran nega 1000 dollarlik salkam 1000 dollarlik smartfonni ekrani oltmish gersoka bo'ladi deyishlaringiz mumkin iPhone raqamlarga e'tibor qaratmaydi iPhone yuqori sifat unumdorlikka tezlikka e'tiborini qaratadi hozir man sizlarga mana shu iphone 12 ni sizlarga meda eng qimmat model yoki samsung qimmat modeli bilan solishtirib ko'rishim mumkin ko'ringlar mana telefon nihoyatda tez ishlayapti programmalarga kirishga e'tibor beringlar tezroq iphone kiryapti yani mana bu bir yuz yigirma gersli smartfon qo'limda bu esa iphoneni oltmish gerso o'n ikki modeli hattoki 12 si 14 ni o'ylanglar endi 15 si e bundan da kuchli bo'ladi bu e, 60 gersoвka bo'lgani Gers bilan 120 yuz ekranlarni ortda qoldirib ketishi tabiiy holat keyin iphone 14 pro dan ko'ra 15 pro pro max ultra ni dynamic island oroli kattaroq qilib ishlangan bundagi ikonkalar qo'shilgan qo'shimcha emojilar qo'shilgan va bu приколная judayam qiziqarli bo'lgan ilovalarni turli xil ko'rinishga aylana olishi telefon juda qiziqarli bo'ladi o'zim o'n to'rt pro ishlatganimdan beri bu cho'lka manga juda ham yoqdi eski cholkadan to'g'risi zerikkanman bu haqiqatda yangi модный dizayn hisoblanadi va iphoneni asosiy bizni ko'zimiz tushadigan joyi qayer desalaringiz bilasizlar to'qson besh foiz vaqtimiz ekranga qarash bilan o'tadi atrofga hech kim qaramaydi gohida qaragisi kelgan paytda qaraydiyu lekin asosan bizni ko'zimiz kun davomida to'qson besh foiz ekranga qarab turadi endi ekranda revolyutsionniy o'zgarish bo'ldi dunyoda hali bunaqangi ultra тонки ramkalar ishlab chiqarilmagan bilasizlar ramka qanchalik ingichka bo'lsa ustroystvalar shunchalik chiroyli bo'lib boradi oddiy misol apple watchlarni atrof hoshyasi qancha ingichkalashgan sari yana ham jozibali bo'ladi televizorlarni <laughs> ham atrofi qancha ingichkalashgan sari shunaqangi qimmat bo'ladi ham judayam chiroyli ko'rinishga ega bo'ladi ipfhonlar ham o'zi iphone o'n to'rt pro pro max modellarimiz ikki uch millimetrli ramkalar bilan jihozlangan edi endi esa o'n besh pro pro max ultra modellarimiz esa ikki barobargachatirilgan bir u yarim millimetrli ramkalar bilan jihozlandi ultra to'nki ramkalar bu esa telefonni ishlatayotgan paytingizda hoshyasi yo'q telefonni ishlatish naqadar maroqli bo'ladi ya ustalar ekranni ochib turib qo'limizga bergan vaqtda atrofda ramkasi bo'lmaydiku qanaqadir ka telefon shunaqa telefon ham chiqarmikin deb o'ylagan edik De, mana va nihoyat bu yil iphone o'n besh bu narsaga yangilik kiritdi hattoki honor kompaniyasini atrof ramkalari juda ham ic bo'ladi lekin bir mm yarim millimetrli bo'lmaydi iphoneni o'n besh liniyasida esa bir yarim millimetrli ultra тонк ramkalar bilan jihozlandi keyin esa buni ekrani oled displey o'sha bir yuz yigirma gr nihoyatda tezkor asosiysi kichkina o'zgarish bo'lishiga qaramasdan bu narsa katta o'zgarish hisoblanadi chunki ekranga biz har doim ko'rib shu ekran orqali ishlaymiz bu esa manga juda yoqdi aynan iphone olishim uchun asosiy sabablardan biri hisoblanadi bu, bu ham da, pro, pro bu ham dunyodagi hech qaysi smartfonda uchramaydigan yangilik bo'ldi bilasizlar uch yil davomida iphonlarni trenddagi ranglari mana iphone o ikki pro o'n uch pro va o'n to'rt pro modellarimiz bu uch yil davomida iphone dizayn jihatdan yangilik kiritmadi hammasi bir xil razmerda bir xil ko'rinishda chiqdi lekin esa dizayn atrofi mana ko'rib turganlaringdek hammasini atrofi yorqin porloq yaltiroq zanglamaydixon po'latdan ishlangan material bilan jihozlangan edi bu esa telefonni yana ham jozibali qilib turardi bu krutoy dizayn edi zamonaviy uslub edi albatta bu o'zgacha uslubga ega bo'lgan qirrali острый va o'tkir tekst burchaklari esa qo'lda ishlatayotgan paytingizda mana shu qo'lingizni pastki qatorini og'ritib tashardi keyin ko'p videoga olayotgan paytda ham oddiy mana muhammad muhammadtazm videoga olayotgan paytlarda qo'llari ke toliqib ketar edi endi iphone o'n besh liniyasida bu narsalarni o'ylagan holatda kompaniya yangicha sh dizayn bilan ishlab chiqardi qanday dizayn desalaringiz yumaloq qirrali dizayn bilan chiqarildi aytishim mumkin bilasizlar iphone besh dan keyin iphone oltida bunaqangi yumaloq dizayn bilan chiqqan edi bu esa juda yam yumaloqligini hisobiga qo'ldan sirpanib tushib ketishi judayam ko'p kuzatilgan edi o'zim iphone o'n bir pro yoki boshqa modellar ishlatgan vaqtimda qo'limdan tez sirpanib tushib ketar edi bu o'n besh liniyasida bunaqangi bas qirrali yumaloq dizayn bilan jihozlandi buni ko'rishingiz mumkin atrofi po'latdan emas samaolyotlarga ishlatiladigan titan materialdan ishlanidi titan mativiy korpus bilan jihozlandi atrof ramkalari va titan material bilasizlar samolyotlarga ishlatiladi bu judayam yengil bo'ladi mani ihoneni bitta yomon jihati shunda ediki man iphoneni og'irligini yomon ko'rardim qanaqadir og'irda telefon ishlatishga noqulay edi shuning uchun man ikkinchi telefonga samsung olib olganman lekin ijtimoiy tarmoqlar uchun iphonedan zo'r telefon yo'q men ayta olaman ijtimoiy tarmoqlarda judayam faol ishlaydi bu smartfon va bu smartfonni ijtimoiy tarmoqlar uchun alohida iphone ishlataman gaplashish uchun esa alohida samsung smartfon ishlatar edim endi esa samsung telefon ishlatishimga hojat qolmadi juda ham yengil dizaynga ega bo'lgan iphone o'n besh pro max ultra smartfonini olsam bo'ladi o'ylanmasdan endi atrofi mustahkam yengil jozibali matviy ko'rinishga ega bo'lgan titanviy materialdan ishlangan ramkalari bu esa iPhone'ni bitta yangilanishi hisoblanadi endi yana iphonni tarixiga yuzlanamiz Eslasalariz iphone birdan boshlab iphone to'rt sgacha 30 pinli razyomga ega bo'lgan zaryadkalardan foydalanganmiz bu esa telefonda ham sekin zaryadka berardi ham nihoyatda nozik edi keyin esa iphone 5 s 5 dan boshlab USB Lightning kabellar ishlab chiqarildi USB Lightninglar esa mana USB a ko'rinishida bu tarafi iPhone'da USB Lightning kabeli bo'lar edi bu bilan telefonni oldi taraf bilan ham yokida orqa taraf bilan suqilgan paytda xuddi android telefonlar kabi ka zaryadga olaverardi bu esa juda ko'pchilikka ma'qul keldi va hozirgi kunga qadar shu usb laytinglardan foydalanib kelindi lekin iphone 11 pro chiqqan vaqtda mana shu usb lightning kabellar ishlab chiqarildi mana bir tarafi taifcli bir tarafi esa liting kabel bilan chiqdi bu esa 18 sakkiz 20 yigirma valtgacha kuchlanishni qo'llab quvvatlaydigan kabellar hisoblanar edi kabel endilikda iphone 15 besh liniyasida bu narsadan zerikkanimiz uchun yangilanish kiritdi va bu yangilanish kiritishga majbur ham bo'ldi yevropa ittifoqi -e, yevrosoyuz tomonidan iphonga priказ keldi agarda san apple qurilmalaringni hozirgi zamonaviy uslubdagi tiifc zaryadkalar orqali zaryadlantirmasang biz bozorimizga kiritmaymiz degan приказni de berdi va bu bu narsadan apple kompaniyasi juda ham oqilona foydalandi apple kompaniyasi tomonidan chiqayotgan 15 liniyasi hammasi tfc zaryadka orqali zaryadlanishini aytib o'tdi va bu bilan esa iphone kompaniyasi tomonidan ishlangan iphonelar juda yam tez zaryadlanadi va ichidagi ma'lumotlar esa nihoyat darajada tez o'tadi bu esa apple kompaniyasiga judayam katta mijozlarini oqimini tashkil qilishga yordam beradi albatta apple kompaniyasi qanaqa qilib bundan oqilona foydalandi desalaringiz apple kompaniyasi yuz b razyomlar ichiga apple chiplarni joylashtirdi bu chiplar esa har qanday tafs zaryadka orqali iphone kampi, iphone qurilmalari zaryadka olmasligini ta'minlab beradi faqatgina apple sertifikatsiyasini qabul qilgan apple sertifikatsiyasida o'tgan kabellargina zaryadlantira oladi shuning uchun ham qimmat brendlar bo'ladi bilasizlar belkin anker green shu kabi brendlar appleni sertifikatsiyasini olishga majbur bo'ladi va apple kompaniyasi oddiy aksessuardan million dollarlab foyda olishini bitta yaqqol namunasi bo'ladi bu narsa va bu narsani e'tibor qaratinglar telefonlar ko'rsatishi mumkin samsung telefoni C orqali zaryadlanadi redmi telefoni Type C orqali zaryadlanadi. endilikda bu samsung telefoni USB 2 Type C bilan zaryadlanadi. USB 2 deyilganda tezlanishi shunga qarab bo'ladi bu 2,5 soatda to'lsa mana misol man redmi ham bor misol uchun bu очень быстоd yuz bi uch orqali oladi endi bu iphone yangilik kiritdi dunyodagi yangilik narsa bu ham yuzbi to'rtni qo'llab quvvatlaydi quvvatlaydigan yuzbi tifc kabellarni ishlab chiqardi bu yuz bi to'rt degani hozir zamonaviy kompyuterlarda bormi yo'qmi bilmayman lekin yuzbi to'rtni qo'llab quvvatlaydigan kompyuterga iphoneni ular ichidagi ma'lumotlarni o'tkazaman desangiz bir sekundda qirq gigabayt ma'lumotni olish imkoni bor bu dunyoda yangilik hisoblanadi bir sekunda qirq gegabayt o'ylanglar bunaqasi aqlga sig'maydigan darajada tezlanish hisoblanadi iyphone esa shunaqangi yangilanish kiritdi bu esa manga juda yam ma'qul keladi man videolarni montaj qilish uchun macbookka oldin yigirma uh, gigabaytdan ko'p ma'lumotni ola olmas edim yuzb lighting orqali kerak bo'lsa qirq gegabaytli ma'lumotni bir kunda ham ololmas edi yarmiga kelib откaз bo'lib ketardi endi esa usb ic orqali kompyuterimni yangilab olsam qirq bir sekunda qirq gegabaytli ma'lumotni olib olish manga judayam keladi va sifatli kontentlar qilishimga yana ham katta hissa qo'shadi bu yangilik nafaqat manga ancha qulaylik bag'ishladi oldingi ipfonlarimiz yigirma uh, vattli adapter питания bilan zaryadlanar edi bilasizlar 14 pro smartfonlarimiz 20 vat qo'llab quvvatlaydi xolos 14 pro Max'larimiz esa 29 to'qqiz vatgacha qo'llab quvvatlar edi shuning uchun ham kompaniya 33 uch adapter pitaniyalar chiqargan edi bizda hozirgi chiqayotgan 15 liniyamizda adapter питанияsi qirq vattni tashkil qiladi bu esa nihoyatda tez zaryadlanishini imkoniyatni yaratib beradi smartfonimizga va bu smartfonimizni aksessuarlari ham haqiqiy сpeциальный apple tomonidan ishlangan aksessuarlar nihoyatda qimmat bo'ladi original mahsulotlar shunaqangi qimmat bo'ladi lekin bizda barcha aksessuarlarni house mobiledan qulay narda olishingiz mumkin shaxsan o'zim shunaqangi brendviy mahsulotlarga juda qiziqaman shuning uchun dubayga borgan paytimda количество olib kelib qo'yaman xudo xohlasa sizni bitta xursand qiladigan yangiligi esa bu smartfonni kompozit batareykalarida bo'ladi kompozit batareya qanaqa batareya bo'ladi telefon ichidan ozgina joy egallaydi va unumdorligi eski telefondan ko'ra besh yuz to'rt yuz amperga kuchliroq bo'ladi bu degani bemalol ikki uch soat ko'proqqa yetadi iphone o'n to'rt proga qaraganda bu kompozitniy batareykalar va bu batareykalar nihoyatda tez zaryadlanishni qo'llab quvvatlaydi va batareykasi kun davomida bemalol bir kun ishlash imkonini beradi batarekasi zo'r bo'lsin deganlar mana iphone o'n beshni olaveringlar xudo xohlasa bu smartfonni dizayni aytayotgan paytimda aytib o'tmadim bu telefonda baribir ushlab his qilmasangiz qanaqaligini bila olmaysiz lekin bu xarakteristikalar aytganimdan keyin man ko'rib turib o'zim qalban his qildim telefon haqiqatda har bir insonni qolipiga mos keladigan ajoyib uslubda ishlandi mani sabrim chidamayapti to'g'risi haqiqatda oladigan xonasi o'ylanmasdan iphone kompaniyasi dunyodagi hech qaysi kompaniyani chiqargan telefonni odamlar ochirib kutib olmaydi mana man, man o'tgan yili ham dubayga yi, o'n to'rt pru olgani borgan paytimda mingtadan ortiq odam ochirib kutgan o'zim yigirma to'rt soat kutganman ochirib albatta apple kompaniyasini apple storega borib iphonelarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz har bir insonga ikki donadan iphone beradi va o'sha kunni o'zida iphonelar tugaydi dubayda bir hafta o'n kunlab iphone kelmaydi chunki butun dunyo ipfonni ochiib kutib chiqarilgan iphonelari hammasini sotib oladi aytishim mumkin batareya jihatdan bu smartfonlar yangilanishni misol uchun zo'rini qildi batareya jihatdan zo'r smartfon olasizlar keyingi yangilanish esa sizlar uchun eng asosiy yangilanishlardan biri hisoblanib bayonik ion yetti chiplarini ishlab chiqardi super мощный модный protsessor эксклyзивный protsessor bilan jihozlandi bu esa eski iphonedan ko'ra o'ttiz foizga kuchli kuchaytirib chiqarilgan protsessor hisoblanadi o'ttiz foiz o'ylanglar qanaqa tezlik bo'ladi o'tgan safar esa yigirma foizga tezlashtirgan edi bu safar o'ttiz foizga baonik a o'n chiplarimiz nihoyatda plavniy ishlash imkonini beradi asosan iphonedi keyingi yilga chiqayotgan iphonlarni ishlash tezligiga man o'zim ish qilyapman to'g'risi haqiqatda farqi bo'ladi ishlatgan odam kun davomida misol uchun ikki uch kun to'rt kun bir haftani ichida bemalol farqini farqlay oladi va keyinchalik eski model ishlatganda xuddi telefon qaytayotganga o'xshaydi odm haligi eng eksklyuziv narsaga o'rgangandan keyin arzoncha narsani ishlatgisi kelmay qoladi bu tabiiy holat eslatib o'taman bu yangi protsessor faqatgina besh pro va o'n besh pro max ultra uchun chiqqan bo'ladi lekin 15 Plus va 15 modellari uchun esa o'tgan yilgi iphone 14 pro va 14 to'rt pro maxi Bionic a 16 chiplari bilan jihozlantirilgan endi Bionic a 16 ham juda kuchli o'zim ishlatib bu protsessordan olmayman. hozirgi vaqtda bundan tez telefon ko'rmaganman bayonik a 16 bilan iphone 15 va 15 Plus modellari jihozlangan bo'ladi albatta bu iphonni hozirgacha chiqarib kelayotgan o'ziga xos uslubi hisoblanadi chunki 15, 15 plus byudджетный kategoriyadagi smartfon hisoblanadi shuning uchun jia prosessorini arzoncharoq qilib chiqarib telefonni ham arzoncharoq sotishga imkon yaratib bergan bo'ladi endi masalada yana hayratga solishda davom etaman eng kam xotira 256 GB ni tashkil qiluvchi eng katta xotira esa dunyoda yangilik bo'lgan ilk 2 TB li iypfonlar ishlab chiqarilishi boshlan ya'ni ikki terabaytli iphone bu blogerlar uchun ayni muddao bo'ladi shaxsan o'zimni telefonim bir terabaytli har kuni video o'chirib mana hozir ham o'zimni telefonimda video qilaolmayapman bir terabaytli iphone o'n to'rt proimda endi esa ikki terabaytli man kutgan iphone ishlab chiqarildi o'n to'rt pro max ultrani ikki terabaytlisini olmoqchiman ikki terabaytli xotira o'ylanglar eng kami ikki yuz ellik olti xotira bilan jihozlangan xotira jihatdan ham dunyoda yangilanish qilib qo'ydi iphone olaverasizlar bemalol xudo xohlasa endi telefonimizni kamerasidagi o'zgarishlar bilan sizlarni tanishtiraman telefonimizni kamerasi xuddi o'tgan yilgi smartfonlarimizna kamera moduli asosiy kamera moduli qirq sakkiz megapikel edi bunda ham qirq sakkiz megapieli kamera bilan jihozlandi lekin buni afzallik jihati uchala kamerasi qirq sakkiz megapixeli kamera bilan jihozlandi o'ylanglar telefoto makro mikro kameralari qirq sakkiz megapikeldan suratga olsa iphoneda bu haqiqiy monster bo'ladiku har qanday yorug' qorong'u joyda ham yorug' suratga oluvchi har qanday kichik detalni katta tafsilotlar olish uchun yaqinlashtiruvchi olti xli zum bilan jihozlandi oltita optik linzalar bilan jihozlandi o'ylanglar o'zi ipfhonla uch xli optik zum bilan jihozlangan edi bu esa olti xli optik zoom 6 ta linza bilan jihozlangani hisobiga juda ham tez fokuslash imkonini beradi va eng dunyodagi tiniq Sony kompaniyasi tarafidan ishlab chiqarilgan kameralar bilan jihozlangani hisobiga hozirgi vaqtdagi qimmat to'rt 5000 ming dollarlik kameralar bilan bemalol raqobatlashib oladigan kuchli kamera bilan jihozlandi aynan bu narsa men uchun eng muhim narsa bo'ladi aytayapman hamma narsani eng muhim deyapman lekin har bitta yangilanishi man uchun eng muhim yangilanish bo'ldi nafaqat man uchun balkim siz uchun ham bu yangilanish bo'lgan bo'lishi tabiiy holat endilikda bu smartfonlarni rangiga keladigan bo'lsak tim kook janoblari iphoneni серьезный ranglarda ishlab chiqardilar va iphoneni o'tgan yilgi moda bo'lgan rangi space black va deep purple ranglari edi bu ranglar iPhone tarixida yangilik ranglar hisoblanar edi oldin telefonlar space Gray bo'lar edi space black juda ham seryezniy bo'lgan bilasizlar Deep Purple rangi chiqqan paytda o'zimni iPhone'ni ochеред kutib shu rangdan olgan edim keyin esa qorasiga zeriki qorasiga o'tgan edim qorasini ishlatish davomida mazza qilib ishlatdim lekin aynan mana shu rangda ham rosa bu rang ham odamga yoqimli rang ekan to'yiltirilgan pushti rangda tim qora rangda ishlangan endi iphone o'n besh liniyasida o'n besh pro pro max ultra modellarimiz to'rt xil rangda ishlab chiqarildi ko'rishlaringiz mumkin qora space black xuddi shu o'n besh pro ham o'n to'rt pro kabi space black rangda va to'yiltirilgan qorong'iroq pushti rangda chiqarilgan o'n besh pro pro max ultra modellarimiz va haqiqiy iphoneni rangi oq ok rang hisoblangan va gold ranglari ishlab chiqarildi sizga qaysi rangi, rangi kerak bo'lsa bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin Men sizlarga savol bilan murojaat qilmoqchiman o'zi 15 pro max Ultra ni qaysi rangini olganim ma'qulroq keyin yana bitta yangilik rang chiqdi iphone 15 pro max pro modellarimizda ochiq blue rangda ishlab chiqarildi manimcha gold rangi chiqmadi ochiq blue rangda chiqdi ochiq blue rangini olganim yaxshimi yoki yokida space black rangini olganim yaxshimi sizlar qaysi birini tavsiya bergan bo'lardilariz ikkovidan qaysi birini olishga to'g'risi o'ylanib turibman sizlarni izohlaring man uchun juda muhim oxiri bu smartfonlar narxida aytishim mumkin o'n besh pro max ultra modelimizni narxi sal qimmatroq bo'lishi tabiiy holat chunki bu modelimiz juda ko'plab imkoniyatlarga ega ko'rib turganingizdek o'tgan yilgi narxdan ko'ra ikki yuz uch yuz dollar qimmatroq chiqishi mumkin lekin ikki yuz uch yuz dollar chiqishiga arziydixon sabablarni apple kompaniyasi taqdim etdi mana endi mana ko'rishlarig mumkin man bu smartfonlarda bo'lgan yangiliklarni tez lo'nda qilib gapirib o'taman videoni so'ngida asosiysi knopkalari sensornый knopkalarga aylantirildi atrof ramkalari esa og'ir po'latni olib tashlagan holatda qimmatbaho titan materiallar bilan jihozlandi va mativi ko'rinishga ega bo'ldi va atroflari острый tekis to'rtburchak dizayni esa yumaloqlashgan qirrali dizaynga aylandi va ekranda esa dunyodagi eng tonki ramka bir yarim millimetrli ultra to'nki ramka bilan jihozlandi va har bir iphone o'n besh liniyasi dynamic island oroli bilan jihozlandi va kamera modullari esa har biri qirq sakkiz megapikeli kamera va olti xli zum bilan jihozlandi telefonimizni ranglarida esa bitta moviy blu rangi qo'shildi bu man kutgan rang edi keyin esa eng asosiy yangilanishi tifc zaryadka orqali juda yam tez zaryadlanishi ma'lumotlarni judayam tez perekid qilishga imkon yaratib berilishi bu apple kompaniyasidan ishlangan juda katta yangilik bo'ldi albatta albatta bu smartfonni shunaqa imkoniyatlarga ega bo'lgan smartfonni siz xarid qilgan bo'larmidingiz birinchilardan bo'lib agar xarid qilmoqchi bo'lsangiz quyidagi nomerlarga telefon qilinglar albatta sizlardan zakaz olib qolamiz va birinchilardan bo'lib sizlarga eng arzon narxda iphone o'n besh liniyasini taqdim etamiz va bizni o'n oltinchi kuni kutinglar o'n oltinchi kuni biz apple storeda primoy efir qilamiz aynan primoй efirda ochirib kutib olayotgan paytimiz va telefonlarni qo'limizga ushlab sizlarga o'zimizni his hayajonlarimizni gapirib beramiz albatta baribir hozir iphone o'n besh liniyasi yo'qligi uchun qo'limda bo'lmagani uchun man videoda misol uchun xarakteristika o'qib ko'rgan holatda sizlarga yetkazib berishga harakat qildim videoda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'rayman keyingi videolarni mukammal darajada qilish uchun harakatdamiz inshaalloh bizni kuzatayotganlari uchun rahmat salomat bo'linglar